Ramazon pullarini uxlatib yuborishdi ham deyishdi. Lekin ko'rib turganingizdek, hammamiz bir bo'lib, hazil bilan boshlangan ishga bosh bo'lib, shunaqa chiroyli ehsonga qo'l urdik. Va albatta shu ehsonga o'zini pulini ayamasdan, biza borganimizda ko'ksimizdan itarmasdan, chiroyli tarzda bizani kutib olgan hamma yulduzlarimizga, blogerlarimizga o'z tashakkurlarimizni bildiramiz va sizni pulingiz, bizni pulimiz shunaqa chiroyli ehsonga ketganini sizlarga bildirish maqsadida bir kichkinagina videoni tayyorlayapmiz. Assalomu alaykum, bizlar keldik. Ramazon yo'lini izlab keldik. O'choqda kul, karmonda pul. Chiqara qoling 10 000 pul. 10 000 pulni bog'i bor, bog'ida anori bor. Anorini ichida shaqir shuqur pullar bor. Olib chiqing, olib chiqing, tog'oraga solib chiqing. Tog'oraga sig'masa cho'ntagingizga solib chiqing. Eshigingiz tagida oy ko'rdik, hammadan sizni boy ko'rdik. O'choqda kul, karmonda pul. Chiqara qoling $100. Ilohi amin. Alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah. Parvardigoro, mana bu ehson qilgan birodarlarimizni Allohim umrlariga, rizqlariga Allohim o'zing baraka bergin. Qilgan ehsonlarni Allohim o'zing beriyo, benuqson dargohiga qabul qilgin. Lekin niyatda qilgan bo'lsalar, niyatlarni eng yaxshi, eng afzalga muvaffaq qilgin. Qilgan ehsonlarni Allohim o'zing o'rnida ehson qilib to'ldirib, dunyoda ham, oxiratda ham ajr mukofotini Allohim o'zing ko'paytirib bergin.